Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Do'stlar, videoning nomini ham, obloshkasini ham to'ppa-to'g'ri ko'rdinglar. Samarqandda yana bitta qiz zo'rlangan. Andijonda zo'rlangan, Samarqandda zo'rlangan, Surxondaryoda zo'rlangan ayol voqeasi yuzasidan ish boshlandi. Mana shu haftaning ichi bor-ku, to'g'risini aytsam, zo'rlanganlar haftaligi bo'ldi deb e'lon qilsak bo'ladi O'zbekistonda. Nimagaki zo'rlanganlar yoki avjiga chiqib ketdi, yoki zo'rlanganligi esiga tushib ketdi. Bilmadim yoki mana shu andijonlik 5-6-7 kecha aytdim-a 7 kishi zo'rladi degan gap chiqdi bugun deb. Yo, bugun 8 kishi degan gap ham eshitdim. Bu yana hafta cho'ziladigan bo'lsa 16 kishi bo'lib ketadi-da. Hayronman. Hozir Samarqandda zo'rlangan qiz aloqaga chiqib, "Men mana shunaqa bo'ldim" dedi. Keyin bugun Telegramda o'tirsam, bitta odam tashib berdi, Surxondaryoda zo'rlangan ayol to'g'risida anova boshlandi. Tergov surishtiruv boshlandi deb. Haqiqatan ham O'zbekistonda zo'rlanganlar haftaligi deb e'lon qilsak bo'ladimi? Bitta narsa qiziq, zo'rlanganligi esiga tushib qoldi mana shu Andijonda zo'rlangan ayol voqeasidan keyin hammani. Undan oldin esida yo'q edi zo'rlanganlarni ularni. Yoki qanaqadir paytini poylab yurishimi bilmayman. Marhamat tomosha qilinglar, birgalikda tomosha qilamiz, to'g'riroq u videoni ochiqdan-ochiq to'g'ridan to'g'ri ko'rsatib beraman. Keyin bitta maslahat, internetdan pul ishlamoqchi bo'lgan odamlar birinchi kommentariyada silka turibdi, o'shani bosib kirib, bemalol internetdan soqqa qilib olsanglar bo'ladi. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz do'stlar, fikrlaringizni to'g'ri yozib yuborasizlar. Xodimlariga ariza topshirdim. Keyin ular faqat og'zak yuzini xira qilib qo'yganligim sababi o'zi shunaqa dedi, yuzimni ko'rsatmang, iltimos. Dedi, "Men mayli ko'rsatmayman" dedim, xara qilib qo'ydim, lekin mana hozir o'zingizlar eshitishingiz mumkin hamma narsani. Yana bitta narsa, kechirasizlar, cho'zilib ketdi video. Shu narsani aytmoqchiman. Qaysidir tashkilot yoki mutasaddi xodimlar mana shu qizni adresi, ismi kerak bo'lsa, beraman, shu ish bilan shug'ullanaman degan odamlar bo'lsa, o'zi shunaqa dedi bu qizni. "Aka, yordam beramiz" deyapti. Keyin "Kelin" dedi, "yordam beramiz" dedi, "men boraman, necha soatlargacha kutaman, bugunisiga yana chaqiradi, bugunisiga yana boraman, kutaman, kutaman, hech qanaqa joy yordam bermayapti, ichki ishlar xodimi, qonun bor deysizlar-yu, iltimos insonlar yordam beringlar, sizlardan meni murojaatim shuki, kerakli tashkilotlar menga yordam berishini so'rayman, iltimos. Men ichki ishlarga beradigan pulim yo'q. Iltimos yordam beringlar." Endi qanday qilib zo'rlanganligini eshitasizlar, dalish qarab turasizlar. Hayron qolasizlar. Dod voy qilib yig'layotgan hammaga ham ishonish to'g'ri emas deb hisoblayman. Dalish hozir video davomida bilib olasizlar. Rahminglar keldi, kommentariy yozdinglar, bilaman. Endi dalish ko'rishinglar mumkin. "Agar jonimga qasd qilish kerak bo'lsa, kimgadir kerak bo'lsa, o'sha narsa men qo'limdan qo'rqmayman. Faqat yordam berishingizdan so'rayman." "Assalomu alaykum. Men Samarqand viloyati Undirobod tumanida turaman. Meni murojaatim shundan iboratki, ko'p yillar oldin bir inson bilan yaxshi ko'rishib yurganmiz. Keyin u bolani ismi Abbev Azamat. U 2019-yil dekabr oylarida Turkiya davlatidan O'zbekistonga qaytib keldi. Qaytib kelgandan keyin har doimgidek ko'risha boshladik. Menga o'tgan yili 2020-yili yanvar oylarida har doimgidek ko'rishadigan joyimizda do'konlarda orqasida, yangi qurilgan do'konlar orqasida menga zo'rlab qo'ydi." "Qanday qilib?" "Keyin suvga nimadir qo'shgan ekan, men bilmay ichib qo'ydim men uni. Keyin kuchli og'riq sababli ko'zimni ochib qaradim. Keyin bu nima qilganingiz deb baqirdim, yig'ladim. U aytdi, men senga uylanaman, va'da beraman deb meni ishonchimga kirdi, aldadi. Keyin yaqinda 2021-yili aprel oyida, 20-aprel oyida, ana 20-aprel kuni chet elga qochib ketdi.
çetelge kaçıp gittik hemen. Ondan keyin kaçıp gitgenden sonra özümde osup taşadım. Onu yengem ama ki öteceğim hatunu korup koyun. Keyin kutkardı. Keyin bağırını aydı verdim. Keyin içki işlerge tapşırın dedi, tapşırdım. Bağırıp içki işlerge borsam, arıza versem. Ağzaki halkılarımız yaptı. Menge ağzaki yardım gerekmez. İltimas. Hürmetli teşkilatlar menge yardım veriyle. Prokuratura'da gilerim. İçki işler hadımı giyem. Beredigen pulum yok. Yardım veriyle hürmetli fukarola. Yardım veriyle hürmetli fukarola. Bitta bola bilan yurgan, gaplashgan, avloq joyda yangi qurilayotgan, odam bo'lmaydigan joyda, qurilishlar bo'l, magazinlar qurilayotgan joyda bilmasdan suv ichib qo'ygan, kuchli og'riqdan o'ziga kelib qaragan, bu nima qilganingiz degan. Qaysi oyda bo'ldi u voqea desam, yanvar oyida dedi. Qishda qalin kiyim kiygan qizni dori berib ichirib, uxlatib, o'sha ko'chada shu ishini qipti bu bola. Bu qiz aytishi bo'yicha shunaqa. Endi biz o'sha bolani umrini barbod qilishimiz kerakmi? Mana shu qizni aytayotgan gapi uchun haqiqatga sal tikroq qarashimizni men iltimos qilib so'rardim. Har bir yig'layotgan ayolga, qizga to'g'ri, ular ojiza asrash kerak, avallash kerak, lekin har bir shantaj qilayotganlarga ham, ko'z yosh to'kayotganlarga ham ishonib ketavermasligimiz kerak-ku, to'g'rimi? Qiz hayajonga berilamiz hammamiz, to'g'ri, shunday qilib ketibdi. Siz deyishimiz mumkin. Yosh katta odamni qo'lida katta bo'lgan qizman. U narsam yo'q, bu narsam yo'q. Yaxshi ko'rishganmiz, sevishganmiz. Yoshim 20 nechida dedi. Endi yoshini ham to'liq 22 yoshdan 24 yosh, 25 yosh oralig'ida xush-xushini yig'ib olgan qiz desa ham bo'ladi. Ana keyin o'sha voqea bo'lgandan keyin yana oralaringizda shunaqa jinsiy munosabat bo'lganmi desam, bo'lgan dedi. Prosta endi hozir men qo'g'irchoq bo'lib qoldim, u meni olmas ekan deb bu yoqda men shunaqa ish bo'lib turibdi. O'zi roziligi bilan yurgan, gaplashgan. Xayolingizdan o'tkazib ko'ringlar, yanvar oyi qishda qalin kiyinadigan qizga dori qo'shib berib, qanaqa suv edi, ko'la, moddiy suvmi desam, choy edi dedi. Mana shu qiz o'zi bilan gaplashgan vaqtimda. Xo'p, choyga qo'shib beribdi shu narsani. Qishda choy bor ekan. Men qishda choy ko'rmaganman nimagadir. Yaxna choylar yozda bo'ladi ko'pincha. Balki qishda bordir bu tarafda, Samarqandda qayerdaligini, adresini ham aytib o'tdi qiz. Tasavvur qilinglar, qish qiz xushidan ketgan, qizni o'sha avloq joyda yechintirib, o'sha bola birinchi marta, mana shu qizni umrida birinchi marta o'sha jinsiy aloqa bo'lgan. Video 18 plus deb yozib qo'yganman. Mana shu joygacha ko'rib, uyatli gap aytib qo'yding deganlar, kechirasizlar. 18 plus yozib qo'yganman. Kichkinalar, ayollar kirish mumkin emas, oilaviy ko'rish mumkin emas videoni. Qishda shu qalin kiyingan qizni yechintirib, o'sha ishni qilgan. Aqlga sig'adimi, sig'maydimi? Ko'chada yangi qurilayotgan magazinlarda men 90% ayta olishim mumkinki, shantaj. Har bir mana shunaqa ko'z yosh to'kkan qizga bizga ishonib, chiqarib, palonchi ekan, pismodonchi ekan deb, o'sha bolaning rasmini ham menga tashlab bergan. Men mana shu bola mana zo'rlabdi deb chiqarib, ularni men istotga qo'yishim kerakmi hozir? Men bu qizni yuzini ko'rsatmayotganimni ham sababi shunda. Ertaga mana shu qizning yuzini ko'rsatib, mana shantaj qilyapti ekan desam, u narsaga ham mana 100% dalilim, isbotim, faktim yo'qligi uchun yuzini xira qilib qo'yganman. Agar yuzini ko'rsatib, mana shu qiz shantaj deydigan bo'lsam, bu meni ham ustimdan yozadi. Ertaga. O'zi shantajlik qilib turibdi. Yana mana ustimdan ham yozadi. Mani to'g'ri tushunasizlar, to'g'ri tushundinglar mana shu holatda degan umiddaman. Yana aytaman. Ko'pchilik mana ko'rayotgan o'g'il bolalar, bolalar ko'pchiligingiz svideniyaga chiqqansizlar, to'g'rimi? Qishda bir marta bo'lsa ham svideniyaga chiqqansizlar. Qat kiyinadigan qiz bolani uxlatib qo'yib, ko'chada yerga yotqizib, kiyimini yechib, o'sha ish qilib bo'ladimi? Qishda, yanvar oyida. Yangi qurilayotgan magazinlar.
Kurulish bo'layotgan joy, avloq joy dedim. Mayli avloq, hech kim yo'q deylik. Shu ish qiladimi? Shuncha sovuq joyda. Bo'pti, birinchi shunaqa bo'lgan ekan. Keyingilarichi? Keyin gaplashib yurgan vaqtlaringizda bo'lganmi jinsiy aloqada bo'lganmisizlar? Siz bo'lgan dedi. Ya rozi bo'lganmi? İçki işler menga yordam bermiyapti, ularga beradigan pulim yo'q dedi. İçki işler yana qanaqa yordam bersin? Sevishgansan, yurgansan, gaplashgansan, qanaqa aloqada bo'lishingdan qat'iy nazar, o'rtada uchinchi shaxs qatnashmaganmi? Bu jinoyatga kirmaydi. Agar uchinchi shaxs qatnashadigan bo'lsa o'rtada gulbadan savdosi, Mama Roza, Papa Roza qo'shmachilik deb nimadir statya qo'ysa bo'ladi. Lekin uchinchi shaxs o'rtada yo'q bo'lganligi uchun, har kim o'zini xohishi bilan shu ishni qilganligi uchun bu yerda ichki ishlar nima qilsin? Mana shu savol bo'lib qoladi. Qanaqadir chora ko'riladimi, ko'rilmaydimi? Mana marhamat, o'zingizlar kommentariyada yozishinglar, aniq qilishinglar mumkin. Men aqlim yetganicha mana shu narsani aytyapman hozir. Holatdan, zamondan kelib chiqqan holda aytyapman. Oldin ham videolarda 3-4 marta aytganman bu narsani. Hozir qo'lingni ushlatasan, ertaga labingni tishlatasan. İndinge yığılıp oturmasızlık üçün kelleğini işletesen, otur üyünde cimgine degen ben. Ben şuna kadar teşik tokara bulup, ertege yığılıp YouTube'a çıkmasızlık üçün kelleğini işletiş gereğiydi. Ben aldanıp kaldım degen narsa sizi oklamaydı hiç kaçan. Ben aldanıp kaldım degen narsa sizi oklamaydı hiç kaçan. Svidenege oşa günü çıkmasızlık, oşa doğru koşulgen suyu içmasızlık, eğer hakikaten şuna kadar bugün olsa içmasızlık kere gidi. Hoş bilen borulgen oşa joyga. Do'stlar, xulosa o'zingizlardan. Marhamat, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Esli, xushli, odobli, iymonli, insofli qiz bo'lsa, balo bormi avloq joyda? Bu yog'ini o'zingizlar kommentariyada to'ldirib tashlashingiz mumkin. Omon bo'linglar.